Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 1-fevral, haftani yakshanba kuni, 2026-yil. Mana Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Ertalab bozor 6 da boshlanib, kunduzi 11 gacha bo'ladi bozor. Bular narxi nechi pul aka endi? Bular materiali mramor. Materiali mramordan ekan. Pachkaga 75 ming, dona 80 ming. Pachkaga 75 ming so'm, donaga 80 ming so'm ekan. Razmeri qanaqa aka bularni? Razmeri 48 50 52. 48 dan 52 gacha razmer ekan, razmerichi. Bunisi toshi bor. Bunisi Versace tosh deydi. Shimida ham toshi bor. Bunisi 70 ming so'm pachka, dona 75. Ha, bunisi 75 ming so'm donaga ekan. Pachkaga 70. Ha. Keyin bunisi modeli bor. Xuddi o'shani. Tigirovkali. Xo'p, bu nechi pul? Bunisi pachka 65, dona 70. Yaxshi. Keyin yangiliklarni chiqaramiz. Gullilarimiz. Bular nechi puldan? Gullilar 55 ming so'mdan pachka. Bular 55 ming so'mdan pachkaga ekan. Donaga 60 ming. Donaga 60 ming so'm ekan. Material mramor bu. Materiallar bir. Buchi? Hop, bunisi modeli bambuk bunisi. Bu Xo'p. modelimiz pachka 75 ming, Ha. dona 80 ming. Bular скидка da bo'lyapti hozir, скидка aksiyada. Xo'p. Hozir 90 mingdan olib berilgan model, 100 ming dona sotilgan modelimiz. Hozir 75 ming so'mdan olishaveradi. Razmer standart 46 dan 52 gacha tushadi. Xuddi o'sha bunisi modeli bor. Bu modelimiz pachkaga 55 ming so'm, donaga 60 ming so'm. Ha. Bu ham aksiyada. Mana yashili ham bor ekan, ha, bunaqa. Ha, ranglari bor. 5-6 xilda rangi bor hammasi. Endi bularchi? Hop, bularimiz hammasi katta aksiyaga tushgan. O'zi 80 ming so'mdan sotilgan modellarimiz hozir 55 ming so'mdan оптом ga, 60 ming so'm donaga. 55 ming so'm pachkaga, 60 ming so'm donaga ekan bularni narxi shunaqa Materiali ekan. Bambuk, razmeri 48 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha razmer ekan. Materiali bambuk. Xo'p. Kamzullarimiz bor. Kamzullarimiz ham aksiyada. Bular 40 ming so'mdan sotilgan kamzullarimiz. Kamzillari bor ekan. Ha, nechi pul deyapsiz aka bularni? Bular 30 ming so'mdan aksiyada. Hozirgi Razmeri vaqtda. 46 dan 52 gacha. Eng kichigi shu. Ha. Kattalari bor, katta razmerlardan. Keyin bunisi modelimiz bor. Bu ham 50 ming so'm sotilgan. Ha. Bunisi 35 ming so'mdan aksiyada. Yaxshi. Ishtonchalarchi? Ishtonchalarimiz 10 ming so'mdan. Telefon nomeringizni-chi? Nomerimiz 91lik 91lik 097 097 55 55. 55 55 ga aloqaga chiqaverasizlar, ha? O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Yaxshi.